Assalomu alaykum, hurmatli mahalladoshlar. Sizlar bilan uchrashib turganimizdan juda xursandmiz. Kimdir bugun e'lon berganimizda Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmatining Telegram kanalida va Divizioner orqali ko'pchilik Telegram kanalida ham buni qayta bosmadan chiqarishdi. Hayron bo'lishgan bo'lsa kerak, doim reklamamizda, anonslarimizda har dushanba kuni mahallada nima gap ko'rsatuvi loyihasining navbatdagi ko'rsatuvlari bo'lishi joy-joyiga tushganda hamma shu paytda poylab turishardi. Haqiqatan bugun juma kuni bo'lyapti va biroz qisqaroq muddatda sababi ertaga katta tadbirimiz bor. Toshkent shahri mahallalarida barchasida hashar, odamlar tozalik, obodonchilik ishlariga qo'l urishadi va biz iltimos qilgandik va katta rahmat Toshkent televiziya kanaliga, rahbariyatiga, ijodiy xodimlarga bizga juda qiyin bo'lsa ham mana shu joyni topib berishdi va har doimgidek an'anamizga asosan biz jonli efirda sizlar bilan muloqotda bo'lamiz. Balki vaqtimiz qisqa bo'lsa ham, lekin o'ylaymizki samarali bo'ladi. Har doimgidek an'anamizga saqlagan holda bizda Telegram kanalimiz bor. Sizlarga ko'pchiligi ma'lum bo'lgan. Ancha paytdan beri bilasizlar, marhamat yozishingiz mumkin o'zlaringiz fikrlaringiz. Bizga juda qiziq bo'lardi. Ertaga o'zingizlar qayerda qanday hashar tashkil qilasizlar? O'zi hashar deganda biz nomini ham bugungi ko'rsatuvimizda mahalla hashari deb aytdik. Mahalla va hashar bu bir-biriga uyg'un so'zlar edi. Biz azaldan ota bobolarimiz qilgan ish shu bo'lardi. Erta bahorda ko'chalarga chiqib arolarni tozalash, suvash, oqlash, kecha xuddi shu yo'nalish bo'yicha biz Toshkent shahri Olmazor tumani Buzarboshi mahallasi raisi Tursinxo'ja Kergashov bilan ham bir suhbatda bo'lganimizda shu lombozlarni qo'yishlardan tortib ko'p masalalarni eslagandik. O'ylaymanki, bugun ham shu narsalarni eslaymiz va mana shu ruhiyat bilan ertaga hasharimizni tashkil qilsak juda yaxshi ish bo'lgan bo'lar edi. Hashar bu mahalla, hashar bu savob va hashardan keyin bo'ladigan tadbirlar ham bor. Biz hasillashib kecha eslagandik, hashardan keyin oshlar ham bo'ladi. Bu hammasi hozir balki kulguli tuyulayotgandir, lekin hammasi odamlarni birlashtiradigan, jipslashtiradigan jarayon va bu jarayonlar biroz unutilgan bo'lsa, shu narsani qaytaraylik. Bu bizni an'analarimiz, bu bizni udumlarimiz, bu bizni juda yaxshi dunyoga tanitadigan yaxshi bir xislatlarimiz. Bugun shu to'g'risida biz ikkita mehmonni taklif qilganmiz. Vaqtimiz kamligidan inobatga olib hamda gapiradigan gaplarimiz ko'pligini, lekin bu insonlar o'z yo'nalishi bo'yicha o'ta tajribali insonlar va ularning fikrlari bizga juda ham qiziq bo'ladi. Demak, Yunusobod tumani Minor masjidi imom noibi Navrozjon Temirov shu yerdalar hamda Uchtepa tumani Uchtepa mahalla fuqarolar yig'ini raisi Muxtor Ilhomov, ular ham Toshkent shahar xalq deputatlari kengashining deputatlari. Mana shu ikkita odam hozir soat bizda, demak, Zoom orqali ulanishgan. Sizlarga ham assalomu alaykum deymiz. Juda xursand bo'lardik sizlarning ham fikrlarini eshitishda. Agar ruxsat bersanglar, birinchi navbatda muloqotga mahalla raisi bilan kirsak, mahalla hashari deganimizdan keyin Muxtor aka, assalomu alaykum. Alaykum. Assalomu alaykum Furqat aka. Muxtor aka, siz bilan gaplashishdan oldin ammo, demak, Telegram kanalimni ko'ryapman, hali hech qanday xabarlar kelmagan ekan, lekin yana bir marta eslatib o'taman, Telegram kanalimizga yozadigan bo'lsanglar, o'qib eshitishga harakat qilamiz. Muxtor aka, kecha YouTube kanalimiz orqali Tursinxo'ja aka bilan muloqotni ko'rgansiz, bilaman. Balki shu gaplar ba'zi birlari qaytarilar bugun, lekin menimcha qaytarilish bo'lsa ham yaxshi bo'lardi, chunki ko'pchilik odam uni ko'rmagan bo'lishi ham mumkin. Lekin mahalla raislarimiz ko'rishgan, yana bir marotaba eslatib qo'ygan bo'lardik. Chunki ochiq gap ba'zi bir paytlarda esimizdan chiqarib qo'yapmiz. Kecha Tursinxo'ja aka ham yaxshi gaplar bo'ldi, sizdan ham o'zingizlarning an'analaringiz bor mahallalarda. Aytaylik, Toshkent shahrida 579 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, ochiq gapirish kerak, 300-350 tasida biz ko'nglimiz xotirjam, haqiqatdan o'zini an'analariga ega odamlarni bemalol muloqotga kirisha olishadi va hashar bo'ladimi, boshqa savobli tadbirlar bo'ladimi uyushtirish qobiliyatiga ega. Lekin bor mahallalar, afsuski, bu masalada, ayniqsa biz endi o'zimizni tilda dom deymiz, ko'p qavatli uylarda mana shu yerda odamlarni birlashtirish gap, bu yerda kimnidir yomonlash yoki kimnidir tanqid qilish ma'nosida emas, haqiqatdan yillar davomida qandaydir bir befarqlik paydo bo'lib qolganmi, hamda odamlarni jipslashtirish juda qiyin bo'lyaptimi, o'ziga yarasha past baland joylari bor. Men iltimos qilardim, mana shu mahallada ham hozir bir xulosa chiqarishsa va ertaga shu tashkil etadigan mahallalarimizda hasharda faol ishtirok etishsa juda yaxshi bo'lardi. Hasharda ishtirok etganda Muxtor aka aytayapmizki, o'zini uyini oldini, hovlisi bo'ladigan bo'lsa hovlisini. Kecha biz esladik, oynalarda haligi shunda oynalarni yuvib, artib, bahorda tozalab qo'yilardi, keyin
pardala bo'lardi, sizda bo'lsa oq pardala yoki rangparang pardala bo'lar, shu pardalarni yuvib, yana yengisini osib qo'y, tozasini osib qo'yilardi. Endi hozir hamma shunday. Hammasi ketdi, hammasi bemalol bo'lib qoldi, lekin shu bilan bir qatorda o'zini uyini toza tutish, o'zini mahallasini toza tutish hech kim hali bu narsani to'xtatgani yo'q. Marhamat, Uchtepa tumanida qanday, o'zingizni mahallangizda, o'zingizni tajribangizdan kelib chiqib, muloqotga kirishsak minnatdor bo'lardik. Marhamat. Assalomu alaykum. Haqiqatan Furqat aka, hashar elga yarashar degan gaplar bordi. Azal azaldan bizni ota bobolarimiz ko'p ishlarni hammasini shu hashar yo'li bilan amalga oshirishgan. Albatta mana bizni mahallalarda ham umuman Uchtepa tumanida juda katta ishlar bo'lib o'tmoqda. Ayniqsa mana ertaga xudo xolisa bo'ladigan shu hasharda bizni mahalladan odamlar bugun chiqib nima ishlar qilamiz, qanday reja qilaylik, qabristonlarga boraylikmi yoki ko'chalarni tozalaylikmi deb fuqarolarning o'zligi otilib chiqyapti. Chunki bizda Furqat aka bizni mahalla yerli aholi bo'lganligi uchun hammasi o'zligidan o'zligi chiqib hashar uyushtirishmoqchi. Bizda bu narsa juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Mana bir paytlar bilasiz, ko'kchadan bu yog'iga oldin shunaqangi anaqa toza oqar suvlari oqar edi. O'sha erta bahorda o'sha har bir mahalladan 10tadan 20tadan 30tadan fuqarolar borib o'sha ariqlarni o'ziga tegishli joylarni tozalab hashar yo'li bilan bo'lgan bu hammasi. O'sha bizni hozirgi turgan joyimizgacha, o'sha hozirgi o'rikzorni oxirigacha o'sha ariqdan hammamiz suv ichgan bo'lardik. O'sha ariqlarni tozalagandan keyin u hammasi bu shu hashar yo'li bilan bo'lar edi. Undan tashqari shu bizni yerli aholi bo'lganligi uchun mana shu tomondagi mahallalarda barcha o'sha imoratlarni ham uy joylarni ham hammasi hashar yo'li bilan bo'lgan. Ba'zan faqat bir ustalar o'sha tomni yopishga yoki bo'lmasa o'sha romlarni qilishga ustalar ishlatilgan bo'lmasa, qolgan barcha ishlarni hashar yo'li bilan bo'lgan. To'g'ri, keyingi paytlarda sag'al bu narsalarni esdan chiqardik, lekin biz milliy urf-odatlarimizni hech qachon unutishimiz kerak emas. Hashar bo'lgandan keyin ayniqsa biz o'zimiz oldin shu hasharlarni o'rgatib, farzandlarimizni ham olib chiqib, ularga shu narsalarni o'rgatadigan bo'lsak, ular ham kelgusida albatta shu hasharlarni nima bo'lar ekan, hashar nima degan qanaqa bo'lar ekan. Navaram savol berib qoldi, hashar nima dedajon deb. Mana ertaga ko'rasan hasharni, 4 yoshli navaram shunaqa deyapti-da. O'shaning uchun biz shunaqa anaqa bor bizlarda mahallamizda har o'sha qabristonlarga kecha Tursun Hoja aka ham aytdilar, bizlarda ham juda yaxshi yo'lga qo'yilgan hashar bo'lgandan keyin mahallamizning barcha fuqarolari o'sha qabristonlarga chiqib har yili o'sha qabristonlarni suvab o'zini xilxonasini shunaqangi chiroyli qilib qo'yishadi, kelib o'zidan ko'rgansiz. Albatta bu hashar bo'lgandan keyin ayniqsa o'shani uchastkalarda imoratlarni lombos degandan keyin hashardan keyin oshar degan narsa ham bo'lardi Furqat aka. O'sha 40ta bo'ladimi, 50ta odam bo'ladimi, o'sha yerga o'sha bitta qozonni o'shatga qaynatib qo'yib barchaga yetardi. O'sha paytda qanaqadir baraka bo'larmidi. Bizni o'zimiz ham yoshlikda o'sha o'rikzorda bizani hovlimiz bo'lardi, eski hovlimiz. Barcha o'sha ishlarni o'rtoqlarimiz ham hashar orqali qilardik-da Furqat aka. U hozir gap qorin ochganda emas, u hashardan keyin bo'ladigan bu jarayonda. Bu odamlarni jipslashtiradigan bo'lardi, bir-biriga mehr uyg'otardi. Bu endi shu hashar yo'li orqali hammasi bir-biriga mehr oqibat, hamjihatlik muhitini, beg'araz yordam, mehr muruvvat kabi ezgu fazilatlarni mustahkamlanadi bunda albatta. To'g'ri. Rahmat. Hali siz bilan yana suhbatga qaytamiz. Navro'jon aka, sizga murojaat. Men hozir o'zi savol oldindan tayyorlamaganman. Muxtor aka nimani gapirar ekan, qaysindan boshlar ekan dedi. Hozir ko'pchilik odamlar mana endi 50 plus deyman-da, 50 yoshdan oshganda, endi bizda ham yoshimiz 50 dan oshgan. Hammamiz shu oxirida bo'lsa ham shu aruvlardan suv oqib o'tganlarni eslab turamiz-da. Bu narsani hech kim kelib qilib bermagan, ota-bobolarning o'zlari tozalashgan va qish davomida agar qandaydir bir narsalar yig'ilib qoladigan bo'lsa, shuni tozalab, aytganda non kulcha non bo'ladigan bo'lsa, kulcha nonni tashlab shu yerda oqizib borib, bir 30-40 metrdan keyin olib bemalol yeb ketganmiz. Sog'-salomat yurganmiz, mana shu kunlarga yetib keldik. Afsuski, sekin-sekin yo'qolib, balki mana shunaqa hamjihatlik yo'qolgandan bo'lganmi?
Ve mana şu kunlarda, ulug' ayyom kunlarida aytyapmiz, yana yaxshi narsalar qaytib kelyapti. Mana oxirgi yangi O'zbekiston deganda bu qadriyatlarimiz, o'zimizga xos, o'zimizni O'zbekistonga mos bo'lgan yaxshi narsalar yana o'zini asl holatiga qaytayapti. Marhamat, so'z sizga. Avjon aka. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdu va ta'zimu lillah va salatu va taslimu ala ashrafi xalqillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Hurmatli yurtdoshlar. Avvalambor barchalaringizni Minor jami masjidi jamoatchilik nomidan kelayotgan ulug' bayram Ramazon hayiti bilan muborakbod etaman. Alloh taolo hammalarimizni bu ulug' kunlarni xursandchilik bilan qalblarimiz bir shukuhga to'lgan bir holatda mehr oqibat ramzi o'laroq chiroyli bir kutib olmoqligimiz Alloh taolo hammamizga nasib aylagan bo'lsin. Darhaqiqat hashar mavzusi bizni an'anaviy qadriyatlarimizdan, ya'ni an'anaviy deganimiz bu shariat tarafidan pokilikka, tozalikka, hamma joyini go'zal va obod qilishlikka Alloh taolo bergan ne'mat, bu tabiatni avaylab asrashlik, mana bu narsalar hammasi shar'iy nuqtai nazardan bayon qilingan dinimiz Qur'onda, hadis shariflarda aytilgan masalalar bizni bu xalqimizni jon tomirlariga singib ketganligi uchun buni an'anaviy qadriyatlar desak bo'ladi. Mana shu dinimizning ta'limoti bo'lib turgan paytida biz haqiqatdan mana rais bo muhtar akam eslab o'tdilar. Yoshligimizda xuddi shundaydi. Hasharga borishlik, hasharda savob talab bo'lishlik, bir-birimizga ko'mak berishlik, mehr-oqibat degan tushunchalar juda ham kuchli bo'lgan. Sababi dinimizning ta'limoti bizga shu narsani o'rgatib kelgan. Bugun ham bu narsani albatta dinimiz ko'rsatmalariga muvofiq ko'proq targ'ib qilishimiz kerak. Avvalambor yosh ulug'larimiz ibrat bo'lgan holatda farzandlarini yetaklab, hasharlarga olib chiqib, hasharni haqiqiy ko'rinishi qanaqa bo'lish ekanligini albatta jamoatchilik o'rtasida buni farzandlarimiz ko'rib o'tishlari kerak bo'ladi. Chunki mehnat ham tarbiya. Bu hashar ham tarbiya. Agar kishilar, farzandlarimiz ayniqsa kelajak avlodlarimiz bizni shu jamiyatga qilayotgan kamtarona bir qo'limizdan keladigan xizmatimizni ko'rib, ular voyaga yetsalar, ular mana shu jamiyat va mana shu atrof muhitni qadriga yetadi. Hozir ko'pchilik qo'lidagi narsani bemalol qo'rqmasdan uloqtirib yuborayotganligi sababi beli og'rimaganligidan. Chunki uni tozalab ketadigan insonlar bor. Yoki unga mas'ul insonlar bor deb qaraladi-da, ko'pincha mana shu pokilikka bo'ladigan e'tibor sustroq. Sababi ularni zimmasida go'yoki tashvishi yo'q deydilar. Bu narsani ular anglab yetishligi uchun biz kattalar mana shu bizni ko'tarib turgan zamin, bu bizning zaminimiz ekanligi, undan biz nafas olamiz, havo olamiz. Bizni rizqlarimiz shu zamin yetishtirib beradi. Nonlarimizni, taomlarimizni shu zamin yetishtirib beradi. Mana shu narsani, ulug' bir fikrlarni farzandlarimizga biz o'rgatib borishligimiz kerak. Ayniqsa bu borada shariatimiz jamoaviy tartib-intizomlarni bizga masjidlarimiz o'rgatadi. Shariatimiz masjidlarni pok saqlashlikka o'rgatgan. Masjidlardagi tartib-intizomlarga o'rgatgan, mana shu jamoaviy yashashlikni tartib haqiqiy intizomini musulmon bandalarga masjidlar o'rgatadi. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytganki, "Fihi rijalun yuhibbuna ayyatahharu wallohu yuhibbul mutahhirin." Payg'ambar alayhisolamga aytadilarki, siz borib qaror topishingizga haqli eng yaxshi joy ikkita sifat bor. Birinchisi o'sha siz borib joylashadigan masjidda pokillikni yaxshi ko'radigan erkaklar bor, yigitlar bor, kishilar bor. Qarang, Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhisolam qaror topishi mumkin bo'lgan joyni sifatlab aytayaptilarki, yaxshilik, ya'ni pokillikni yaxshi ko'radigan insonlar. Alloh taolo bunday insonlarni yaxshi ko'radi. Pokillikni yaxshi ko'radigan, tozalikni yaxshi ko'radigan insonlarni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Xosatan Alloh aytayaptiki, "Alloh yuhibbul mutahhirin." Alloh taolo pokizalikni sevadigan, pokizalikka jiddiy jahd qiladigan, o'zini ham,
atrof muhitin ham pokizalik uchun sayyi harakat qiladigan kishilarni Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radi deb Qur'on Karimda. Mana shu poklik Alloh sevadigan. Bu narsa albatta bugun biz iymonimizni bir qismi pokizalik bo'lganligi uchun hamki va Rabbimiz bu amalimizdan yaxshi ko'rishligini bilgan holatda biz samimiyat bilan bugun hasharlarga hech bir tamasiz yoki bir rasmiyatchiliksiz yoki nomimizni bir ro'yxatdan o'tkazib qo'yishlik yoki shunchaki bir suratimizni bir ijtimoiy tarmoqqa joylashtirib o'zimizni mana hashar qilguvchi inson sifatida emas, balki biz aytayotgan mana bu oyatlarga muvofiq Rabbimiz bu amalni yaxshi ko'radi. Bunday insonlarni Alloh yaxshi ko'radi. Bunday insonlarning ichida hattoki o'zini payg'ambarini qaror topib turishligini yaxshi ko'radi. Mana shunaqangi e'tiqodiy va diniy ta'limotlarimiz sababidan biz xolisan mana shu ishlarga yondashishligimiz kerak. Ya'niki shu ma'noda rahmat. Yana bir narsani esdan chiqarmaylik. Hashar deganda biz faqat tozalash, faqatgina obodalashtirish emas, balki odamlarning ko'nglini so'rash, kimdir qaysidir ma'noda afsuski kasal bo'lib qoladi, turli xil vaziyatlar bo'lib qoladi, mashhurlarni ko'rib kelish. Endi bu har kundagi odat bo'lishi kerak, lekin bu ham bir turtki bo'larmidi? Hozir Muxtorjonga aytganlaridek, navaralarni yetaklab turib, shu odamni borib duosini olgani ham juda katta fazilat bo'lsa kerak. Albatta, mana bu Ramazon oyi yaxshiliklar maydoni bo'ldi. Biz har jihatdan ruhan, jisman, xulqan o'zimizni isloq qilib oldik. Darhaqiqat, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, kishilarning yaxshisi boshqalarga manfaat beradigani deb aytgan. Ya'niki, o'zining shaxsiy ehtiyoji yoki o'zining shaxsiy manfaatdan o'tib, boshqalarga ko'mak berguvchi, kambag'allarga infoq ihson qilguvchi, bemorlarni ko'ruvchi yoki keksalarni, ota qadrdon keksalarimizni borib ziyoratlarini qilish, ularni xayrli bir duolarini olishlik, albatta bu narsalar ham kelajak avlodlarimiz uchun katta bir tarbiya bo'lib xizmat qilib beradi. Bu ham albatta yaxshilikning eng katta turlari. Yaxshilik maydoni ko'p. Ota-onalar, lekin hozir ham odamlar noto'g'ri fikrga borishmasa, faqat hashar e'lon qilingan kuni borib ko'raylik deb, bu hozir aytganingizdek har kuni bo'ladigan ish, bu bizni o'zi qon-qonimizga singib ketgan. Buni bahonasida hozir juda saxovatpesha insonlarimiz ko'p, juda ko'p yaxshiliklar qiladigan, mana bir og'iz shu kuni eslatib qo'yapmiz xolos. Qolgan o'zi bilishadi nima ish qilish kerakligini, aytganingizdek yuragidan chiqarib qilinadigan bu ishlar va bu ishda juda hozir ma'qul bo'ldi gaplaringiz. Haligi juda oxirgi payt modaga kirib ketdi-ku, selfie qilib haligi suratga tushib kimgadir ko'z qilish uchun emas, haqiqatan mana shu o'zimizni yuragidan chiqarib ishlaydigan amalga oshiradigan ishlarimizni qilishimiz kerak. Abdurjon aka rahmat. Ming afsus, siz bilan juda mazza qilib yana soatlab gaplashib o'tirishimiz mumkin. Ming afsuski hozir vaqtimiz kam bo'lgani uchun ruxsat bersangiz, hozir Muxtor akada ham bir-ikkita amaliy savollar bor edi. Agar shu amaliy savollarga ular javob bersa juda minnatdor bo'lardik. Muxtorjon aka, mana hozir Navro'zjon akaning gapirgan gaplaridan biri davomida kecha Tursun hoja akam gapirganda qabristonlarga borish to'g'risida ham biroz to'xtalib o'tadigan bo'lsak, chunki sizlarni mahallalar, Tursun hoja akaning mahallasi, sizlarni umuman Uchtepaning ko'p mahallalari bilamiz, o'zlarining qabristonlarida xilxonalari bor. Juda odamlarni o'zlariga o'zi hech kim gapirmasdan borib shu joylarni to'g'rilab ziyorat qilishadi. Mana shu narsalarni bir o'rnak sizlarni mahallalarda misolida hammaga o'rnak qilmoqchi edik. Biz tomondan boringlar, ko'ringlar, obod qilinglar deyish o'zi uyat bo'lishi kerak ma'lum paytdan keyin. Avvallari bunaqa narsa faqat mahalla raisi boshchiligida bo'lardi. Mahalla raisi kunini belgilardi, vaqtini belgilardi va hamma borib shu yerda mehnatni qilib kelardi. Sizlarda ham shu narsalar davom etyapti. Bu birinchi va ikkinchisi, hashar deganimizda azaldan kimdir kam ta'minlangan bo'ladi. Endi hayot har xilda odamlarimizda yoki uyi sal nurab qolgan, qo'lidan kelmayapti shu ish. Shu kelib turib odamlar yig'ilib olib shuni juda bo'lmaganda ichini tozalab qo'yib, oqlab, ko'klab ketishni nazarda tutar edi. Shu narsalarni biz yoshligimizda ko'rganmiz. Shu narsalar sizlarning mahallalarda saqlanib qolgan. Bu yil qanday bo'ladi? Shu to'g'risida agar mumkin bo'lsa qisqa ma'lumot bersangiz. Marhamat. Albatta,
Furqat aka juda to'g'ri fikrlab o'tdingiz. Haqiqatan bizni mahallalarda umuman bu yo Uchtepa mahallalarida juda tumandagi mahallalarda bu narsalar juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bizni mahallada ham mana ertaga xudo xolasa hashar bo'lib o'tadi. Shunda hasharda bizda o'sha juda o'ziga qiynalganki yakka yolg'iz xonadonlarda birikta yosh katta ulug' insonlarimiz bor. Ular bilan albatta uylariga borib, ularni o'sha oqlab, ko'klab mana undan oldin bu narsalar o'zi har doim, doimo muntazam ravishda bo'lib kelinyapti. Yaqinda ham shu oylarning ichida ikkita xonadonni chiroyli qilib, o'sha haliga aytganingizdek homiylarimiz o'zligi kelishib, hashar yo'li bilan chiroyli qilib ketishdi. Juda bu ishlar juda e'tiborga loyiq ishlar. Endi bularni ko'rgandan keyin albatta qolgan mana farzandlarimiz ham albatta shundan o'rnak oladi. Undan tashqari mana bu qabristonlarni aytyapsiz. Albatta bu musulmonchilikda Furqat aka siz borib uyingizni oldini tozalab qo'ying, qabristoningizni tozalab qo'ying, tashkilotingizni tozalang deilmaydi. Bu o'zidan kelib chiqib, o'zi ixtiyoriy xohlab bu narsani qiladigan bo'lsa juda zo'r ishlar bo'ladi. Bizda o'sha bu narsalar bizning mahallalarda juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Qadimdan mana bizga oldingi ota-bobolarimiz shu narsalarni o'rgatib ketgan. Bizda bu yoqdagi mahallalarda, ayniqsa bizning mahallada bu narsa an'ana haligacha davom etyapti. Masalan, men chiqib, "Oy palonchi, sen uyingni oldini tozalab qo'ygin, sen supurib qo'ygin" deyo, "Men bitta eski narsa qolib ketibdi, yo daraxting qurib qopti" deyilmaydi. Ular o'zligi shu bahor kelishi bilan shunaqa narsalarni hammasini o'zi yig'ishtirib, ko'chani obod qilib, endi bu albatta tozalik, pokizalik iymonni belgisi albatta. Bunda borib kelib ularga bir narsa deb aytish uyatdan bo'ladi birinchidan Furqat aka. Albatta bu narsalarning tagida hammasi tarbiya yotibdi. Agarda shu narsalarni hasharni biz to'g'ri yo'lga qo'yadigan bo'lsak, bolalarimiz ham to'g'ri tarbiya topadi. Birovni tarbiyalamasdan oldin inson o'zi tarbiyalangan bo'lishi kerak. Hamma tomondan o'rnak bo'lishi kerak deb o'ylaymanda Furqat aka. Muhtarjon aka, bu mahalla raisi eng birinchi o'rnak. Sizlarga o'xshagan mahalla raislari, men hozir juda jonim ochib gapiryapman, sababi ba'zi bir mahallani ko'ramiz, endi bekitish hech hojati yo'q. Shu narsaga bosh-qosh bo'la olmagandan keyin odamlar ham norozi bo'ladi. Odamlarga bariga bosh-qosh bo'lish kerak. Mahallani raisi, mahallani otasi, ayol kishi bo'ladigan bo'lsa, mahallani onasi. Mana shu yo'llarga odamlarni boshini birlashtiradigan inson. Shuning uchun hozir paytdan foydalanib olib, vaqtimizni ham tig'izligini inobatga olib, qani edi hozir vaqtimizda ko'proq bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilan maza qilib gaplashardik. Har tomonlama, ham dunyoviy, ham diniy tomondan ertaga amalga oshiradigan ishni to'g'riligi, pokligi to'g'risida gapirishga. Lekin paytdan foydalanib, barcha mahalla raislariga hozir murojaat qilmoqchiman. Ertaga faol bo'laylik. Odamlarimizni chaqiraylik. Odamlarimiz juda pok, bu narsalarni bilishadi. Faqat qaysidir paytda biz o'zimiz shu narsaga ahamiyat bermay qo'yganmiz. Va yana bitta iltimosim bo'lar edi. Albatta, qayerda, kim qanday ishni amalga oshirilmasin, bu qo'shnisini uyiga hasharga chiqadimi, hozir aytganimizdek kimdir uyini ta'mirlab beradimi, oqlab beradimi, qayerda bo'lmasin, o'ziniki bo'ladimi, yoki men kecha misol keltirdim, o'sha paytda bahor kelganda qizlarimiz oynalarni, gazetalarni olib artishardi, esingizda bo'lsa, Otarjon aka, shunaqa bo'ladimi? Qayerda kim qanday ish qilishidan qat'iy nazar, amalga oshirishdan nazar, albatta texnika xavfsizligini ahamiyat beringlar, ehtiyot bo'linglar, ko'cha yuzlarida yurganlaringizda shu biroz yarim metr balandlikka chiqqanlarda ehtiyot bo'lib qilinglar. Sizlarning sog'lig'ingiz bizga kerak. O'zingizlar shu narsalarni amalga oshiryapsizlar. Endi bu har kunda qiladigan ish. Endi bir xalqimizni birlashtiradigan yaxshi bir hodisa yuzaga kelyapti. Shuning uchun biz zudlik bilan shu ko'rsatuvni tashkil qildik. Yana bir marotaba o'zi televiziyada xodimlarga rahmat tashkil qilib berganligi uchun. Vaqtimiz ham menimcha yakunlayapti. Rahmatlar aytishni davom ettiramiz. Navrojon aka sizga, Muhtojon aka sizga katta rahmat. Vaqtingizni topib bugun efirga chiqqaningiz va o'zingizning fikrlaringizni bildirganingiz uchun va ko'rsatuvimiz yakunida biz Telegram kanallarini o'qib beramiz dedik. Faqat bitta misol keltirilgan ekan, demak, bir inson yozibdilarki, avvalgi ko'rsatuvlarda kredit masalasi bo'yicha murojaat qilgandik, hech qanday, demak, hech kim menga chiqmadi deb. Endi ko'rsatuvimiz mavzusiga to'g'ri kelmayapti, lekin baribir ham qarzimiz bizga xabar kelgandan keyin shuni ham aytib qo'yaylik, telefoningizni oldik va albatta mutasaddilarga yetkiztiramiz. Biz esa barchadan yana bir marotaba
ertaga o'tkaziladigan mahalla hasharida faol ishtirok etishingizga chaqirib qolamiz. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunlarda uchrashaylik. Xayr.